Burchiga qaytgancha yana og'irsi bo'lib qoladi. Чувство qilmaydi, juda katta. Qo'lim va bu safar 10 santimetr qo'lim. Ha, 4 soat 55 minut. 5 soat sikaman javob. 5 soat javob. Bila qizarib ketdi bo'ynim. Bo'yning qizarib ketdi bu gaplar eshitib. Yo'q, uni qashlaganimga. Endi nima? Nima, ana yalaysan, yalaysan deydi-ku Zamira. O'zidan so'ranglar. Hamma so'rayapti. Daffik odam so'radi o'zi ham. Zamira yalaysan dedi kecha efirda deyapti. Yalabdimi deyapti. So'rang, so'rang deyapti. Unasini sizga mana shu yerda efirda o'chirganim yo'q. Efir ochib o'tiribman. Qanaqa yalaysan, qanaqa seks? Gul, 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 gul. Faqat Sardor chaqirsa Dubayga borasizmi Dubayga? Sardor chaqirsa bormayman aka. Siz chaqirsangiz mayli. Sardorga balo bormi? 40 santimetr deb 12 santimetr chiqadi. Ko'zim bilan chamalab qo'yganman. Katta narsani kutib borman munchagina. Undan ko'ra 12 santimetr deb borib borganimdan keyin xursand qilsin, хотя бы 18 chiqadi. Sen meni qo'tag'imni qayerda ko'rgansan, men tushunmadim. 100% javobmi gapga deydi, albatta. Meni qo'tag'imni qayerda ko'rgansan? Yutaylik, yutaylik, oxirgi o'yin yutaylik. Ketaman, o'tiraversin Zamiranikini. O'pmayman buni, qayerdan o'paman, qayerdan bilaman? O'pib bo'ladimi Sardor og'zidan? Zamira necha kundan beri yalaysan, yalaysan deb orqasidan yuribdi. Erta nimani o'pib kelding? Garang, garang. U bilmaydi u nima deyotganini, tushunyapsanmi? U o'zbekcha bilmaydi emas, bunday qildi, yalaysan dedi. Sardor yalaysan dedi. Voy jalab, 31-level. Sertsa. Nadesh bro, Amerika sehrli diyor. Erta Zamiranikini o'pib yurgan bo'lmaydi. O'pmaymiz endi, nima qilamiz? Ilojsiz. O'sha mana qizarib turgan joyim borki, o'shandan ham chuqurga qarab, ana ikkita ko'kragingni o'rtasidan ham o'tib ketamdi, ozgina tiqsam. Ты по-русски понимаешь? Нет, я узбечка. Qo'ttag'im 40 santimetr o'rnashga tilimga hojat yo'q. Ishonib, я уверен. Sardor aka, turing, qo'l ko'tarishda o'ynaymiz. Turing, men sizga yangi battle stoli qilib beraman. Yutqazib turgan paytingiz qo'lingizni ko'tarib turasiz. Davay. O'zimni olsaman agar qo'l ko'tarishda o'ynasam, o'zimni olsaman. Sardor aka, bitta to'xtang. Hozir bitta ishtonchamni almashtirib olay. Takoy narsa ko'rsataman sizga. Ko'rsat. Oy, блядь. Ko'rsat. Ko'rsat. Somsang ko'rsatmaysan? Somsacham ko'rsataman. Somsang takoy emaski. Somsam takoy takoy emasligini aytamiz. Manikini o'lchab bering deysiz. Siznikini nimani o'lchab bering? Uchi bozoringizni? Sen nima santimetrchimisiz? Ishtoning yo'q edi hozir. Ishtonsiz gaplashib o'tirding men bilan. Da, ishtonim yo'q edi, endi kiyapman. Mana. Kindigimni teshtirdim. Takoymi? Endi teshtirdim, отёgi bor, ishgan qornim. Ko'tingga qanday bunday, ko'tingga dam beryapsan, qanday bunday katarib ketyapti? Qo'rqmayman. Kindiging nima uchun teshtirding? Tilim bilan kindigimga pirsing qo'yapman. Nima u pirsing? Pirsing mana bu-da. Voy o'lakishga. Temirmi? Да, temir bilan teshiladi. Nima uchun? U nima bo'larkin kindiging teshtirsang? Ekran yuziga bosinglar, do'stlar. Somsang, Tap, somsang, tap. Somsang kichrayami kindiging teshtirsa? Yo'q. Арабский kiyganimda qornimda chiroyli temircha osilib turadi арабский kiyimga. Til nima uchun? Hm? Tilchi? Tilimmi? Aa, siz ham qildiring. Men Hı, tilim teshtiraymi? Hı. Nima bo'larkin? Hozir o'ynaymiz. Zerikib ketdim. Sardor aka, turing, birga o'ynaymiz. Настроение mni ko'taramiz. Raqs ko'raylik ham. Juda